Hozir ishim tugatib olay. Endi oramiz ochiq. Nima? Sevgimizchi? Qizim, shunaqa boy joydan sovchi kelyapti. Yo'qotani yalang'oyog'ingni, senga hech narsa qilib bera olmaydi. Puling ko'p bo'lsa, baxtli yashaysan. Men o'ylab ko'rdim. Siz meni tengim emas ekansiz. Есть тысячи треков про любовь, но ни один про это. Есть миллион историй, есть миллион поэтов, есть миллиарды судеб, а есть всего одна. Никто не знает, как любит сердце пацана. Пацан не мальчик, он никогда не заплачет, если пришли. Qizim, ani boy sovchilar keldi. Yigitni 3 ta 4 ta mashinasi, bizneslari bor ekan. Rostdanmi? Ha, hamma rozi. Ertaga uchrashuvga chiqasan. Yigit ko'ngliga qanday bo'lmasin yoqishing kerak. Ana uningni yo'qotdingmi? Ha, xavotir olmang.